Assalomu alaykum. Kodozuvchi maxsus Foundation darslariga xush kelibsiz. Yana bir marta assalomu alaykumlar. Sizlarni Foundation kurslarida ko'rib turganimdan bog'atda xursandman. Demak, bugun sizlar bilan Xudo xohlasa stringlar haqida gapirishamiz. Demak, stringni so'zini tekst matn deb tarjima qilsak bo'lar ekan. String Java'da tekstlarni, so'zlarni, ishoralarni va belgilarni ushlab turish uchun ishlatiladi. Ya'ni bizda o'tgan darsda esingizda bo'lsa, sizlar bilan o'zgaruvchilar va ularning tiplari haqida gaplashgan edik. Xo'p, bizda char tipi bor va o'sha char tipiga bor yo'g'i faqat bitta ishorani qo'yishimiz mumkin edi. Xo'p, endi bir nechta ishora, ya'ni birdan ortiq ishoralarni qo'yish uchun biz string tipidan foydalanamiz. Xo'p, biz hali dasturlashni endi o'rganib kelyapmiz. String endi bizda o'tgan darsda biz sizlar bilan aslida primitivlarni o'rgangan edik. Umuman Java'daki data tiplerini, yani şu tiplerini özge karedigen bolsak, bizde primitif tipler var ve non-primitif tipler var adı. Primitif tiplerini sizlerden ötken derste örgengen edik. Non-primitif tiplerine misal bu string hesaplanadı. String bu bizde bu adı primitif tip emez, bu adı yine wrapper class hesaplanadı. Lekin bu hazır gelirken sözlerini siz var ki, çünkü şey şart emez. Xudo xohlasa biz şu dasturlashni o'rganishlar davomida wrapper class nima, wrapper class'a o'rgangan paytimiz primitiv tiplarni qaraymiz. Biz bunu o'rganib bo'ldik, lekin hali shuni bilmaymiz nima ekanligini. Ularning farqlari, data type'lar, hokazo haqida gaplashamiz. Ammo hozircha biz dasturlashni endi o'rganib boryapmiz. Biz stringni shu tekstlarni ushlab turish uchun mo'ljallangan bitta tip deb tushunib ketsak bo'ldi. Qolganiga hozircha boshimizni qotirmaymiz. U narsalarni biz o'rganamiz, teoretik narsalarni o'rganamiz. Oldin ozgina mana bu dasturlashni boshlang'ich kor qismini o'rganib bo'lgandan keyin, xudo xohlasa. Demak, string bu nima narsa? String va string ham bu oddigina tip va unda shu tekstlarni, yozuvlarni o'zida ushlab turishimiz mumkin ekan. Xo'p, dasturlash.uz saytida chiroyli maqola yozib qo'ydi. Mana shunga bu boshida yozib qo'ygan narsalarni bir oz tushunmasligingiz mumkin, ya'ni mana bu yerda wrapper class nima edi u, qachon o'tdik degan narsalar savollar bo'lishi mumkin. Bularga siz hali ahamiyat bermang. Biz ularni sizlar bilan xudo xohlasa nasib qilsa vaqt soati kelganda o'rganamiz. Demak, hozircha oddigina string o'zgaruvchi yaratib, keyin o'sha stringga o'zgaruvchi qiymat berib, uni konsolga chiqarsak. Masalan, string deymiz. O'zgaruvchi string bu bizda tip bo'ladi, shu katta S harfi bilan yoziladi. Ya'ni o'tgan darsda biz yozgan edik, esingizda bo'lsa, aslida Java'da kichik int bor va katta integer ham bor. Bu umuman primitiv tip, mana bu wrapper class hisoblanadi. Lekin bularni biz sizlar bilan vaqt soati kelganda o'rganamiz, ya'ni wrapper classdan. Demak, biz o'tgan darsda sizlar bilan mana buni o'rgandik. Masalan, int n teng masalan 5 dedik. Yoki mana bu yerda char s teng masalan a deb yozib qo'ygan edik. Endi string ham g'it o'shanaqa bo'ladi. String deb yozamiz, i masalan s dedikda mana bu yerda alish deb qo'ydik. Va hokazo oddigina shu oddiy mana bu oldingi o'rgangan tiplarimiz kabi bu ham oddigina bitta tip hisoblanadi va u o'zida tekstlarni ushlab turish uchun ishlatiladi. Mana s ning qiymatini hozir konsolga chiqarsak, alish degan yozuv konsolga chiqadi. S bu oddigina nom edi. Demak, s bu o'zgaruvchining nomi, string bu o'zgaruvchining tipi hisoblanadi, alish bu o'zgaruvchining qiymati hisoblanadi. Demak, alishni konsolga chiqardik va hokazo. Yana shu stringni yana bir qancha qiymatlarni yozsak, masalan, string mana bu yerda name, mana bu s ni keyinda name ga o'zgartiraman. Name, surname, surname, mana bu yerga deylik Alish Aliyev. Xo'p, keyin yana yozamiz string phone, phone qilamiz. Masalan, 9891 1 2 3 4 5 6 7 shunga to'g'ri bo'lsa kerak, shuni yozib qo'yamiz. I mana bu yerda name konsolga chiqardik, i surname konsolga chiqardik va mana bu yerda fonni konsolga chiqardik. Hozir men kod keylardan foydalandim. Control D dan. O'tgan darslarda sizlarga aytdim, aytmani bilmadim, keyin aytib ketaman. Control D nima ish qiladi? Shu kursor turgan, ya'ni kursor mana shu joyda turibdi, mana. Kursor turgan qatorni ko'paylab, keyingi qatorga past qiladi. Ya'ni bunday qilsa, mana shu 11-chi qator, tayinlab, bunday qilsam 11-chi qator 12-chi qatorga tushib qoldi. Control Z bilan abratni ortga qaytarib qo'ysam bo'ladi. Va hokazo. Demak, ularni hozir konsolni konsolga, demak, shu qiymatlarni konsolga chiqarsak. Demak, bizda 3 ta string tipli o'zgaruvchi yaratdik, ularga tegishli qiymatlarni berdik va ularni qiymatlarini konsolga chiqardik va hokazo.
Endi bitta savol tug'ilishi mumkin. Fondni hokim amirda siz sirqib ketdingiz, lekin fond bu sonlar-ku deyishingiz mumkin. Da to'g'ri, fond bu sonlar, ammo dasturlashda shu fondlarni stringda olib ketish yaxshilab stringda olib ketish odatlangan. Ko'p dasturchi buni stringda olib ketadi. Bu birinchi sababi, ikkinchi sababi, ikkinchi bir asosiy sababi ba'zi bir joylarda uni plus ishorasi olib ketishadi. Plus ishorasi bor bo'lgan son bu uje son emas. Bu uje string yozuv hisoblanadi. Va hokazo. Shu sababdan mana bu fondni ham shu stringda olib ketishadi. Endi yana bir narsani tushuntirib qo'ysam, masalan, string dedik, a dedik-da, unga biz shu qovusiga e'tibor bersangiz, ikkitalik qovusdan foydalandik. Bittalik qovusda charlardan ishlatardik, ikkitalik qovusda ulardan foydalanamiz. Va mana shu joyda buni bo'sh qiymat berib ketsak ham bo'ladi. Mana bu bo'sh qiymat bersak bo'ladi yoki bitta pravel berib ketsak bo'ladi yoki o'sha bitta a ishorasi yoki bunaqa ishorasi yoki bittalik ishoralarni ham stringga bemalol joylashtirib olib ketsak bo'laveradi. Va hokazo. Demak, o'ylamangki buni tushundingiz. Bu yerda hozir hech qanday qiyinchilik yo'q edi. Oddiygina shu stringga namuna ko'rsatilgan edi. Endi mana bu maqolani davomida yana shu sekundlar, hokazo hokazolar, ular qanaqa ishlashi haqida tushuntirib qo'yilgan, xotirada ular qanaqa bir-biriga to'g'rilanadi. Bular haqida biz hozircha bosh qotirmaymiz. Bizni shu hozirgi o'rgangan narsamiz o'zi yetadi string bo'yicha. String aslida bu katta mavzu. Stringning o'zini alohida metodlari bor. Mana bu yerda hozir pastga tushadigan bo'lsak, mana qaranglar, bu yerda hozir 40 ta metod yozib ko'rsatilgan ekan. Har bitta metodni ustiga boradigan bo'lsak, alohida metod, alohida ishlash prinsipi bor. Xo'p, bularga biz e'tibor qaratmaymiz. Biz hozir shu oddiygina stringni o'zini o'rganib qo'ysak bo'ldi. Endi keyinroq mana shu joyda Muhammadni ismini alishni g'aniga o'zgartirsak, g'ani qanday yoziladi? Oddiygina g'ani deb yozib ketsak bo'ladi. Yoki g'ani menimcha to'g'ri yozdim. Masalan, o'lmasni yozdik, mana o'lmas mana. O'lmas mana yozadigan bo'lsa, ya'ni o ishorasi kerak bo'ladigan bo'lsa, mana bu yerda shu ana bitta nimani yozib ketaverish, yozib qo'yib ishlab ketsak ham bo'laveradi. Va hokazo. Demak, stringni o'ylamanki yaxshi tushundik. Xudo xohlasa, keyingi darsda yana boshqa mavzularni gaplashishni davom etamiz. Keyingi darsda ko'rishguncha xayr, omon bo'ling. Don't be silly and develop your brain.